O'zbekiston xalq artisti Ortiq Otajonov olamdan o'tdi. O'zbekiston xalq artisti Ortiq Otajonov vafot etdi. Bu haqda Kun.uz manbasi xabar qildi. Ma'lum qilinishicha janoza marosimi 17 may kuni asr namozidan keyin bo'lib o'tadi. Ijodkor O'rigizor dahasidagi Said Vaqqos ota qabristoniga dafn etiladi. Ortiq Otajonov 1947-yil 30-yanvar kuni Xorazm viloyati Bog'ot tumanida tug'ilgan, O'zbekiston, Turkmaniston va Qoraqalpog'iston xalq artisti. O'rganch musiqa bilim yurtini va Toshkent madaniyat oliygohini tugatgan. Milliy ashulachilik yo'llarini Komiljon Otaniyozovdan o'rgangan. Marhumning oila a'zolariga va yaqinlariga kanalimiz a'zolari tomonidan hamdardlik bildirib qolamiz.